to'g'risini aytinglar, 2013 yil 4500 arziydi, nima desizlar, kamida fikrlaring yozib olinglar. Kraskalari atta batta bor, Sons gibrid motori, 100 temir metani bor, Gentran zavodskiy balonlari qo'yilgan, 15 diska balon, kalpaklari ham Lacetti qo'yilgan. Chexol polilari bor mashinamizni, yaxshi holatda turibdi. Ana eng qiziqarli menga yoqadigan joyi, mana parotni nimada qanatda emas, mana bakovida. Chiroyli turadi asi. Next 2 ga qandaydir vid berib turadi. Mashinamiz yaxshi holatda turibdi. Urilgan, qattiq anaqa udari yo'q, qirilgan, shilingan joylari unaqa joyi yo'q. Lekin kraskasi bor, atta-batta kraskalari bor, mashinamiz butun mashina. Ko'rinishlari yaxshi holatda turibdi. Lacetti rol qo'yilgan, mexanika, maytafon zavodski maytafoni bor, 5 ga oksli, 400 mingdan ko'proq yurgan. Xo'p, chexoli poligi bor, mashinamiz tayyor holatda. Keyin lyuks, 5 kondisioner, zavodski lyukslik qilinmagan buni. Mashinamiz 4500 baraka bo'ldi. Nima deysizlar? Bu pulga arziydimi yo'qmi? Kommentariy fikrlaringizni yozib yuboringlar. Video sizning nomingizga